Shira. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarni yangi videoda ko'rib turganimdan xursandman. Bu videomizda sizlar bilan birgalikda PUBG Mobile'ning o'zidan bepul PC olishni ko'rib chiqamiz do'stlar. Bu haqda oldin ham video chiqargan edim do'stlar, bonus challenge haqida. Agar video yoqsa like bosishni, sizga foyda keltirsa obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham ochib qo'yishni unutmang. Bu sizning keyingi tasdiqlagan videolarimdan birinchi bo'lib xabar topishingizga sabab bo'ladi do'stlar. Buning uchun ko'rsatilgan joyga bosib, matchlar degan joyni tanlaymiz do'stlar, match degan joyni do'stlar va ko'rganingizdek menda bonus challenge ochiq turibdi do'stlar. Bu sizlarda yopiq bo'lsa, bu videoni albatta ko'ring, chunki biz bepul yuchini xuddi mana shu yerdan olamiz, PUBG ning o'zidan do'stlar. Juda foydali video. Ana bu yerga kirib ko'rganimizda ko'rganingizdek mana shunaqa joy ochiladi. Buni tushuntirmasdan oldin mana shu yerni qanday ochishni ko'rib chiqamiz do'stlar. Unda qani boshladik. Demak do'stlar, birinchi bo'lib bizga Panda VPN kerak bo'ladi do'stlar, u Play Store'da ham bor. Buning uchun biz Play Store'ga kiramiz do'stlar va Play Store'ga Panda VPN deb yozamiz do'stlar. Panda VPN VPN. Bunga bosamiz va pastda ko'rganingizdek free pandani rasmi turibdi do'stlar. Shuni ustiga bosamiz va bu yerdan yuklab olamiz. Menda yuklangan do'stlar, shuning uchun och deb turibdi. Demak, men Panda VPN ga kiraman. Do'stlar, videoni diqqatli kuzating. Demak, programmamizga kirdik. Va mana shunaqa ekran chiqadi, bu yerdan X ga bosamiz. So'ngra pastda chaqmoqchani rasmi turibdi do'stlar. Shu joyiga bosamiz do'stlar. Bu yerdan yuqoridagi lupa ishorasini bosamiz. Va bu yerga demak. Va bu yerga esa Israel deb yozamiz do'stlar, lotincha i bilan. İsrail deb yozamiz. Bonus challenge hozir İsrail davlatida ochiq do'stlar. Shuning uchun biz davlatni o'zgartiramiz. Do'stlar, lekin serverni o'zgartirmaymiz. Hech qanday internetingizga ziyoni bo'lmaydi. Ham video davomida ko'rasizki do'stlar, Panda VPNni o'chirib tashlaymiz biz İsrailga o'tkazgandan keyin. Demak, bu yerdan İsrail deb yozamiz va ko'rganingizdek 3ta hudud chiqdi. Xohlaganingizni tanlashingiz mumkin. Men o'rtadagini tanlayman. Tikva shahrini. Demak, bu internetingizga abzatilning ziyoni yo'q. Bonus challenge'ni ochganimizdan so'ng buni o'chiramiz do'stlar. Panda VPN'ni taktik bilan telefonimizdan o'chirib tashlaymiz. Ana shu yerdan bepulga bosamiz do'stlar. Videoda ko'rsatilgan joyga bosamiz. Va bizga 30 sekundlik va 15 sekundlik reklama chiqaradi. Bu yerni men ko'rsatmayman, chunki reklama YouTube'da mumkin emas hozircha. Demak, agar video yoqayotgan bo'lsa do'stlar, like bosib obuna bo'lishni, videoda ko'rsatilgandek esa qo'ng'iroqchasini ochib qo'yishni unutmang do'stlar. Bu menga juda pozitiv energiya beradi do'stlar va men bundan ham yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Demak, reklamamiz ham tugadi va ko'rganingizdek bu yerdan ruxsat berish tugmasini bosamiz. So'ngra esa do'stlar, ko'rganingizdek mana VPN ochiladi va bu yerdan chiqib biz PUBG Mobile ga kiramiz. Ha, yana do'stlar, agar yuqorida VPN ishorasi sizda ham chiqqan bo'lsa, bu VPNingiz 100% qo'shildi degani do'stlar. Shunda o'yinga kirishingiz mumkin. Qani o'yinga kiramiz. Va do'stlar, ko'rganingizdek o'yinga ham kirdim, boshdagi akkauntim. Demak, biz hozir nastroykaga bosamiz. Sozlamalardan akkaunt qismiga bosamiz. Yangi chiqqan joy ber do'stlar. Va bu yerdan ko'rganingizdek hudud turibdi do'stlar, 17 kun menda turibdi, chunki men ancha oldin Isroilga o'tkazgan edim. Bonus challenge paytdan beri ishlatyapman do'stlar.
Hakikaten ham sinadigan narsa dostlar 100% beradi. Öz PUBG'nin özüde bo'lganidan ham bilish mumkin bunu dostlar. Demak biz şu qismga bosib, siz ham menga o'xshab İsrail'ga o'tkazasiz, sonra bir yerdan qaytamiz dostlar va bonus challenge'ni ko'ramiz match qismidan. Bonus challenge sizda ham mana shunday ochiq tursa dostlar, siz o'yindan chiqasiz va boyagi Panda VPN'ni o'chirib tashlaysiz dostlar. Demak bir yerdan biz Panda VPN'ni mana ko'rganingizdek o'chirib tashlaymiz. Demak Panda VPN'ni o'chirib tashladik. Mana ketdi va o'yinga yana qaytib kiramiz. Va men sizga endi bonus challenge haqida chuqurroq ma'lumot berib o'taman dostlar. Demak dostlar, biz bepul UC olishimiz uchun birinchi o'rinda bizga G karta degan narsa kerak bo'ladi. Bu qayerdan olinadi dostlar? U ham bepul dostlar. Faqat haftada sizning rankingizga qarab G karta beriladi dostlar. Mana shu qismga videoda ko'rsatilgandek bosamiz va bu yerdan esa pastga tushamiz dostlar, eng pastiga. Dostlar, sizning rankingizga qarab sizga G karta beradi dostlar. Yangi sezonda bo'lganimiz uchun men rankim 6-da turibdi. Agar asta bo'lsa rankingiz sizga 3-tadan beradi. Korona va almazda bo'lsa 2-tadan beradi dostlar. Undan pastda esa 1-tadan mana shu ko'rgan G kartadan beradi dostlar. Aynan shu karta bilan siz bepul UC ola olasiz dostlar. Demak, bu yerdan qaytamiz. Endi bonus challenge'ga kiramiz dostlar. Va bonus challenge'da siz qanday u kartani ishlatib UC olishingizni ham ko'rsataman dostlar. Demak, bonus challenge'ga kiramiz. Kirdik. Yana bir marta kiramiz dostlar bonus challenge'ga. Va ko'rganingizdek menda ochiq. Sizda ham xuddi ana shunday ochiq bo'ladi agar videoda ko'rsatganlarni bajarsangiz. Va mana dostlar, kirdik. Ko'rganingizdek mana sizga boyagi ekran chiqdi boshdagi. Mana shu yerda G karta men 22 ta yig'ib qo'yganman. Siz ham shuncha ko'p yig'sangiz, UC ishlashingiz juda tez bo'ladi dostlar. Men erpo oldim, juda tez oldim dostlar. Qiyin emas, faqat o'ynaysiz. Krisalik qilsangiz ham o'lmasangiz bo'ldi dostlar. Top 2 1 olsangiz 2-3 marta o'zi 300 UC olasiz. 3 marta top 2 ga 300 UC beriladi dostlar. Mana shu ko'rsatilgan joylardan yetarli G kartangiz bo'lganda registratsiyadan o'tib 1 minut uzoq kutsangiz o'yin boshlanadi dostlar. Bu yerdan chiqmasangiz kerak. Va mana ko'rganingizdek bu yerda ochkolar yozgan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarga yana bitta killingizga 45 ochko beradi. Va bu yerda ko'rganingizdek nechinchi o'ringacha qancha ochko berishi yozib qoldirilgan dostlar. Shuning uchun bu yerda o'lmaslikka harakat qiling, kill muhim emas. Va bu yerdan magazin qismi bor dostlar, videoda ko'rsatdim. Magazin qismidan ko'rganingizdek men oldin 300 UC olganman dostlar ERP'ga. Bu magazin qismi 3 haftada bir yangilanadi dostlar. Ha, 3 haftada yana UC olishingiz mumkin ochko yig'gani bo'lsangiz agar dostlar. Har ehtimolga qarshi dostlar, sizga buni ham aytib o'taman dostlar. 300 UC ni olganman. Bu yerda pastda ko'rganingizdek redeem 600 UC va 100 UC turibdi. Demak dostlar, 100 UC imiz 1000 ochko, 300 UC imiz 3000 ochko, 600 UC imiz 6000 ochko dostlar xohlaydi. Demak, bu yerdan biz 100 UC ni 1000 ochkoga olamiz dostlar. Menda 1045 ochkom bor edi dostlar. Bu yerdan qaytamiz. Bu yerdan ham qaytganimizda dostlar SMS joyimizga bizga 100 UC keladi dostlar. Demak, birinchi qismga bosamiz va ko'rganingizdek bonus challenge'dan bizga 100 UC keldi dostlar. Demak, buni olamiz dostlar, olamiz. Demak, 100 UC ko'rganingizdek siz ham mana shunday qilib 100 UC olishingiz mumkin. 100 emas, balki 300 600 UC ham olishingiz mumkin. Faqat o'ynab sabr qilib olasiz dostlar. Demak, videomiz mana shunaqa edi dostlar. Agar yoqgan bo'lsa, like bosishni, sizga foyda keltirgan bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini ochishni unutmang dostlar. Buning uchun barchaga rahmat. Videoning hamma joyida qanday obuna bo'lishni ko'rsatib o'tganman dostlar. Hozir ham ko'rsatyapman. Keyingi videolarda
Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.